bu safar millarga Toshkent shahar Yunusobod tumani Turkiston mahallasidagi 21-chi o'rta maktabga o'z farzandlarini o'qish uchun joylashtira olmayotgan ota-onalar tomonidan murojaat kelib tushdi. Biz murojaatni o'rganamiz. Mas'ullar shoma omin. Qatti chiqsa chiqadi. Omizmi? Ha, kameraga omi. Siz bo'ldi qildingiz. Bizga qilingan murojaatda aytilishicha, fuqaro va maktab rahbari o'rtasida o'tgan yili ota-onalar bilan o'tkazilgan yig'ilish vaqtida nizo kelib chiqqan. Bu kelishmovchilik sabablari ayni paytda tegishli tashkilot vakillari tomonidan o'rganilmoqda ekan. Shu janjal tufayli farzandlarni boshqa maktabga olib ketgan ota ma'lum sabablarga ko'ra yana farzandlarni eski maktabga o'qish uchun joylashtirmoqchi. Lekin bolalar avvallari mana 21-chi sonli maktabda o'qishardi. Ayrim sabablarga ko'ra 86-chi maktabga oldim va o'tdi kunikolmaganligi sababli va yo'ldan o'tish xavfi bor bo'lganiga qaytarib olaman deganimda menga to'sqinlik qilib kelishadi. Chiqmagan joyim qolmadi. Vazirlik, xalq ta'limi boshqarmasi hamma joydan xatlar qilib keldim olishga. Kechish talonini olib keldim 86-chi maktabdan. Lekin bu yerda direktor shaxsiy adovati bor bo'lgani uchun men tarafga olmayapti. Ota-onalar ko'pchiligi norozi bu insonning faoliyatidan. Sabab mana mana shunaqa agressivni muloqot qiladilar ota-onalar bilan. Ko'rdinglar, o'zingizlarga guvoh bo'ldinglar, maktabga kirishmadi boshida. Maktabga kelsak, yaxshi gaplashamiz, janjal qo'ysan deb haydashga tushadi. Biz vaziyatni o'rganish uchun 21-chi maktabga kirmoqchi bo'lganimizda, hozir maktab rahbari yo'qligini va bizni ichkariga kiritishga ruxsat bermasliklarini aytishdi. Biz esa direktor bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qildik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nurmuhammad aka. Ular bizni kim ekanligimizni bilib telefonni qo'yib qo'ydilar va shu o'rinda aytib o'tishim kerak, nimagadir hali biz hech narsa demasimizdan oldin maktab o'qituvchilari bizni, ya'ni ommaviy axborot vositalarini maktabga kirishimizga qarshilik qilishdi. Biz ular bilan gaplashmaguncha qayta-qayta aloqaga chiqamiz va ular turgan joyga borib, holatga aniqlik kiritishga harakat qilamiz. Bu sizni kirib, xohlagan paytda olib ketadigan joy emas. Bitti, fakat bizi rahbar ruhsatı bilan oldirtiramiz. Xohlagan paytingizda kirib olishga haqqingiz yo'q sizlarga. Men bularni eshitdim. Men ikkinchi tomonni eshitgani kelganman. Qani maktab nima deydi? Lekin sizlar o'sha ikkinchi tomonni eshitishimga qarshilik qilyapsizlar. Na maktab rahbari, na boshqa o'qituvchilardan savollarimizga javob topa olmagach, Yunusobod tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri bilan xabarlashib, ulardan holat bo'yicha izoh so'radik. Ota-ona bilan rahbar o'rtasidagi kelishmovchilik, bu yerda bolaning farzandining aybi yo'q. Farzand u o'qish kerak. Ota-ona bilan u rahbar o'zlarining munosabatlarini to'g'rilab olish kerak. Lekin farzand belgilangan tartibda maktabga qabul qilinish kerak. Jamoliddin aka fuqaro menga murojaat qilgan. Haqiqatan ham ularni men arizasini qabul qilganman. Arizasini qabul qilib tuman xalq ta'lim bo'limini o'zimni buyrug'imni chiqarib maktabga qabul qilish bo'yicha maktabga yuborilgan. Maktab direktori bilan men gaplashdim qabul qilish to'g'risida. Maktab direktori menga rasmiy xat beraman deb aytdilar, qabul qila olmasligi to'g'risida. Men shu xatni kutib o'tirdim. Bu o'zi o'rtada bir kun muhlat o'tdi. U menga rasmiy xat bergan bilan qonunda belgilab qo'yilgan. Avvalambor bu Jamoliddin akaning farzandlari o'sha hududda yashaydi. Shu hududga maktabga yaqin joyda, o'zlariga qulay joyda biz bularga faqat sharoit yaratib berishimiz kerak o'qishi uchun. Bu masalani oxiriga yetkazamiz. Doimgidek millar ushbu mavzuni ham o'z nazoratiga oladi va masala albatta ijobiy hal etilishiga ishonamiz.